Xudayım, Xudayım, şunu qətirəli fərzəndlər verirsən, Allah Amin, özünə amin, həmd amin. sanalar olsun. Bu fərzəndlərdə rahatlarını görüşlüyü də Allah Amin, özünə ya nəsib amin. qəyləyin. Bu ballarda işlərini Özdən ilyarıq digin, köpəksin. yüzünü yarıq digin, umrunu uzaq digin, rızkını uluq digin. Amin. Fakirləriyə bərəkətlərini yadırgin. Amin. Allahım, şunu qətirəli sərəflər qılıb, ana canısını şunlar Amin, Allah'ın amin. evlərinə cönətdi. O sərəflərini Allah Amin, amin. milyon milyon bərabərdir, onlarını doldurup koysun. qoysun. Amin, ana amin. kızının bəxtini, təxtini qoşub yesin, ali okulluklar ya bücretlər ya girib, o Amin, zəyirə yürüsün. Bunlarda rahatını ana uzak uzak görüştün. Mevzu da hem bir geliği de görsün Allah'ım. Hemen bizden canımız sağ olsun oğlum. Bakayım daya versin. Kudaya önünden köpeğin. İnsafli takılı kelim versin. Amin. İnsafli takılı kudalar versin. Oğulli tızlı bulun. Amin. Allah'ım Kudaya kudana sizden tergegen herzatlar öz izlenen İlimli ziyada. Olsun. İlimli ziyada sizden hem ziyada bu herzatlar olsun Allah'ım. İlahi amin. Her zimmeni nabil olma Allah'ım Kudaya kudana. Al bizken ne de koyken bu seyiz, maksatlar koyken bu seyiz. Hem de maksatlarız Allah öz versin. Amin. Assalomu alaykum hammaga o'zbekzabon yurtdoshlar, sizlar bilan men Davron. Ayni vaqti yana hali ham vatandaman, vatanim o'zimi shahrim, ona shahrim Andijondaman. Ayni vaqtda. Hozir mana ko'rdinglar duoli ham oldik. Bugun ajoyib kun bo'ladi degan umiddaman. Bugun aynan tizilchilarda Andijondagi vakillari bilan ko'rishish baxtiga muyassar bo'laman. Ular ham men bilan ko'rishmoqchi bo'lganlar ko'p bo'ldi Instagram orqali murojaatlar bo'ldi. Mana bugun xudo xolasi nasib qilgan ekan 18 may Andijon shahri. Biz bilan qoling, bugun qiziq bo'ladi. Isaqjon, bormilar? Sog'lar yaxshimi? Andijonni gullatib. Ko'pchilik so'radi, proyektlar to'xtab qoldi, mazali vloglari. Endi davom etadi, xudo xolasa. Dubayga borilganda? Dubayga borilganda inshaalloh. Xudo xolasa. Futbolda emasda semirib ketganman. Anchagina. Uchrashuv o'tkazamiz tizimchilar bilan birgalikda, xudo xolasa soat 5 Andijon shahri Bobur maydoniga yig'ilishlari kerak. Xudo xolasa kutamiz. Shu ko'chalarda yurardim men, Sarjon. Shu ko'chalarda? Uydan chiqib, maktabga shu yo'ldan borib, to'g'ri ketardik. Tog'a Sheralining muxlisimisiz? Hammasi smeshin deya. Anaqa aralash. Kimni ko'proq eshitasiz? Menmi? Ko'proq masum bo'lsa Sheralini eshitaman bo'lmasam, Sali, Shuhrat Hakimov. Shuhrat Hakimov. Andijonda o'zi Andijonliklar eshitdilar, to'g'rimi? Ha, Hashpashiguncha mana o'tib ketyapti, o'zi ham ki. Yarimga kelib qoldik mana. 2 kun, dushanba kuni 15 kun bo'ladi. Prezident keldi bu yerga. Aytan shu men naqa kirdimi litseyga? Wow. Bizni litsey, men o'qigan litseyda. Siz qachon o'qigansiz bu yerda? Oldinlari esimda bor, mana bu joy hozir ochib tashlangan, bu yer yopiq bo'lardi. Kursdoshlarimiz bilan qor yiqish paytlari shu yerlar qor o'ynardik. Mana hozir bu yerlar obodonlashtirilib, Muhammad Yusuf nomi berilib, mana xalq shoiri. Tanasiga tushunmayapman, hozir bu nimaga ixtisoslashtirilgan maktab, bu litsey deydi-ku. Litsey. Bu bizni litseyimiz edi bu. Vartagi shunaqa zo'r holat bo'lgan, oshiqlarni hammasi biladi. Chizadan to'p qayta o'rganganda men gol urishim kerak edi o'zasi. Endi uka, unaqa voqealar menda ham juda ko'p bo'lgan. Unaqa voqealar juda ham ko'p bo'lgan, keyin mashinada ham ajoyib voqealar ko'p bo'lgan. Hozir sizga aytib beryapti-dim, uni faqat kameraga aytish mumkin emas. Andijon o'zi meni vatan shahrim, ya'ni ona vatan shahrim. Ona shahr. Xo'p, o'qigan maktabim 34-chi maktab hisoblanardi. Endi biz paytimizda 1-chi gimnaziya deb nomlanardi. Keyin 13-chi maktab deb nomlangan. Xullas har xil. Bitirganimizda 34 bo'lib bitirganmiz. Keyin mana bu litsey edi. Endi hozir maktab deb yozib qo'yibdimi, bilmadim. Biz paytimizda litsey edi bu. Litseyda o'qigan paytlarimda hozir o'qituvchilar bormi yo'qmi, buni hozir ko'ramiz. Sizlarga ham ko'rsatishga harakat qilamiz. Ketdik. Birinchi narsa to'g'ri, birinchi xullas hozir birgalikda men o'qigan xonani ko'rishga harakat qilamiz. Bu yerga hozir 207 deb yozib qo'yilgan, lekin biz o'qiganimizda 206 edi. Assalomu alaykum. Bizni o'qitgan insonlardan biri Iskandar aka, Iskandar Satilboyev. Ingliz tili o'qituvchim bo'lgan. Aka bilan ko'rishgani keldik.
yaxshimisiz domla? Rahmat Xudoga shukr, o'zingizga. Rahmat Allohga shukr. Iskandar aka, mana hozir ko'pchilik ingliz tilini o'rganib, chet elda o'qish, shunaqa maqsadlar qo'yadi oldiga, lekin aynan nima o'rganishga, qanaqa o'rganish bilmaydi. Men siz chet elda o'qigan inson sifatida, ingliz tilini yaxshi mukammal bilgan inson sifatida. Endi mukammallik endi bizga nisbatan qanaqadir taqqoslama. Xo'p. Xo'p, avvalo hurmatli tomoshabinlar, assalomu alaykum. Qolaversa o'quvchimiz Davronbek bilan uzoq yillar ayriliqdan keyin yana bir chiroyli holatda ko'rishganimizdan xursandligimni ifodalamoqchiman. Endi bevosita bu kishini savoliga to'xtaladigan bo'lsak, bugungi kunda chet elga borib o'qishni, chet elga borib ishlashni kerak bo'lsa, chet elga borib o'ziga karyera qurishni xohlamagan yosh inson bo'lmasa kerak. Va bugungi kunda hamma ko'rib turibdiki, chet elga chiqishni asosiy kaliti bu ingliz tilini bilish. To'g'ri, yapon tilini, kars tilini, nemis tilini, fransuz tilini yaxshi bilgan o'quvchilar ham o'zlarining yo'lini oson topib ketishyapti chet davlatlarida. Lekin baribir bu tillarga bo'lgan ahamiyat ingliz tili bilan hozircha raqobatlasha olmaydi. Shuning uchun nazardan oladigan bo'lsak, ingliz tilining ahamiyati bugungi kunda global miqyosda juda keng bo'lib turibdi. Endi hurmatli tomoshabinlar, agar siz o'zingizni kelajagingizni aynan chet elda o'qish yoki ishlash bilan bog'lamoqchi bo'lsangiz, birinchi navbatda ko'z oldingizga aniq maqsadni chizib olishingiz shart. Mana ko'p o'quvchilarni o'qitaman, ko'pchiligini maqsadi IELTS'dan 7.5 olish. Va ularga hop IELTS'dan 7.5 oldim, keyingi maqsading nima desam javob topisha olmaydi. IELTS'dan 7.5 olish bu juda mayda maqsad. Aytmoqchi bo'lganim, agar siz o'zingizni oldingizga global maqsad qo'yadigan bo'lsangiz, sizni IELTS 7.5 olishingiz buni yo'lida juda bir oson narsaga aylanadi. Siz o'zingiz qo'ygan yuksak maqsadga erishish uchun shunaqangi katta qadamlar tashlashga harakat qiladigan bo'lasizki, buni oldida ingliz tilini imtihonidan yuqori ball olish siz uchun anjancha aytganda pechka bo'lib qoladi. Endi bu yuqori maqsadni qo'yish qanday bo'ladi? Maqsadni qo'yishda ham har xil usullari bor. Demak, kimdir o'zini oilasini ta'minlasa, to'q hayot kechirsa, unga shu kifoya. Kimdir kerak bo'lsa, millati miqyosida nimaga qandaydir ta'sirga ega bo'lsa, misol uchun rahbar xodimga aylansa yoki qandaydir siyosatchi bo'lsa yoki boshqa bir mavqega ega bo'lsa, shu kifoya. Insoniyat tarixida shunday shaxslar bo'lganki, ular nafaqat o'zlarining jamiyati yoki madaniyatini, balki global holatda insoniyatga katta ta'sir ko'rsatgan shaxslar. Ular masalan qadimgi tarixdagi Iskandar Zulqarnayn yoki Chingizxondan olib, eng yangi tariximizdagi Mark Zuckerberg yoki bo'lmasam Steve Jobslar bilan yakunlash mumkin. Bu insonlar oldiga qo'ygan maqsad nima bo'lgan? Bu insonlar oldiga qo'ygan maqsad bashariyatni o'zgartirish bo'lgan. Va bular shu narsani uddasidan chiqdi-yapti. Mana Steve Jobsni oling. Bu kishi nafaqat Amerikani Kaliforniya shtatini, balki kerak bo'lsa 6 qit'adagi milliardlab insonlarni o'zlarining kompaniyasiga mutaqib qo'ydi. Har yili sentyabr oyida kerak bo'lsa minglab odamlar navbat turib iPhone telefonini yangi modelini olishga harakat qiladi. Yoki shu videoni ko'rib turgan birorta inson Facebook nimaligini bilmasa, bilmayman desa men ishonmayman. Ya'ni Mark Zuckerbergni 10-15 yil burun qilgan kashfiyoti bugungi kunda hamma qit'a, hamma millatlarga kirib borgan. Endi biz bu insonlarning biografiyasi bilan chuqurroq qiziqadigan bo'lsak, albatta ularning maqsadlari qandaydir zachotdan o'tib olish, qaysidir institutga kirib olish bo'lmagan. Hattoki kerak bo'lsa, ular eng nufuzli universitetlardagi o'qishini tashlab ketishgan. Agar xabaringlar bo'lsa, Bill Gates ham, Mark Zuckerberg ham Harvard universitetini tashlab ketgan oxiriga yetkazmasdan, lekin ular shu darajada yuqori mavqega erishdiki, vaqti kelib shu universitet ularning oldiga borib, iltimos qilib ularga faxriy doktorlik, faxriy ilmiy daraja diplomlarini topshirishdi. Qisqasi, hurmatli tomoshabinlar, agar siz bu hayotda yaxshi iz qoldirib, orqangizdan ko'pchilik yaxshi nom bilan eslashini xohlaydigan bo'lsangiz, ingliz tilini o'rganish bu siz uchun oddiy bitta vosita bo'lib qoladi xolos. Xuddi osh taomini tayyorlayotganingizda unga zirk tashaganingizdek. Zirk asosiy taom emas, lekin u oshingizni shirin qilishga hissa qo'shadi. Shuning uchun men hammanglarni o'zingizlarni oldinglarga global maqsadlar qo'yishga chaqirib qolaman. Global maqsad deganda faqatgina o'zingizni, oila a'zolaringiz yoki o'zingiz yurtingiz emas, kerak bo'lsa butun dunyodagi insonlarga ta'siri bo'lsin. Va xolaversa siz shunday inson bo'lib yetishingki, biz vaqt kelib sizni taniganimizdan faxrlanib yuraylik. Menimcha qisqacha qilib aytganda fikrlar shu. Yana shu fursatdan foydalanib aytmoqchi bo'lganim,
Men ham o'qituvchi sifatida o'zimni YouTube kanalimga egaman. Agar mabodo meni fikrlarim yoki o'tayotgan darslarim sizlarga qiziqarli bo'ladigan bo'lsa, marhamat, meni YouTube kanalimga ham bemalol a'zo bo'lishingiz mumkin. YouTube kanalimning manzilini Xudo xolasa Davronbek ushbu videoga ilova qilib beradi. E'tibor uchun rahmat. Xo'p, Davronbek haqida gapiradigan bo'lsam, aslida gap ko'p. Lekin hozircha qisqacha aytadigan bo'lsam, litseyda men o'zimni faoliyatimni boshlaganimda endi yangi o'qituvchi bo'lib kelganimda ularga duch kelganimda o'qituvchi sifatida ularning guruhiga dars o'tganman. Shu paytdan Davronbek o'zini harakatchanligi bilan qolgan guruhdoshlardan nisbatan ajralib turadi. Endi boshqa fanlarini bilmadim, chunki bu kishini bitirganda zachovkasini ko'rmaganman, lekin ingliz tili bo'yicha juda yaxshi o'qigan. O'zini guruhdoshlaridan sifat jihatdan ajralib turardi. Endi undan keyingi taqdiri bilan qiziqadigan bo'lsak, bu kishi shu chet elga o'qishga ketdi, lekin yana bir narsani aytmoqchiman. Shu Davronbek bilan bir xil davlatga borib, Latviya davlatida bakalavr yana ko'pchilik o'qidi, lekin shu ko'pchilik bitirganlarning orasida Davronbek menimcha bugungi kunda eng yaxshi natijaga erishib, mana dunyoda 60 dan ziyod davlatlarni ko'rib, qolaversa Facebookda ham, YouTubeda ham bu kishini juda ko'pchilik taniydi. Ya'ni o'ziga xos rekordmen deyish mumkin va bu narsalar albatta o'z-o'zidan yo'q joydan paydo bo'lganiga men ishonmayman. Bu narsalarda hammasi Davronbekning mehnati, tirishqoqligi va o'zini oldiga qo'ygan maqsad uchun to'xtamasdan harakati deb bilaman. Va men o'quvchimiz va ukamiz Davronbekka bundan keyin ham o'zini oldiga yuksak maqsadlar qo'yib, bu maqsadlarga erishish yo'lida umuman xormasdan, tolmasdan kelajakda yana bizning iftixorimizga sabab bo'ladigan inson bo'lishini tilab qolaman. Shu litseyda o'qiganmiz do'stlarim, mana shu litseydan talabalik davridan o'tgan 3 yil hayotimni chizdim. Mana shu joyda o'qiganmiz. Hozirda ko'rgan insoningizlar juda hurmat qilgan insonlarimdan bittasi, ingliz tili yo'nalishi bo'yicha mukammal bilim darajalarini beradigan odam. 5 baho olishim juda ham qiyin edi domladan. Gandar Sattiboyev, ya'ni biz o'quvchimiz bo'lgan inson, andijonlik inson, o'zini kanallariga ega YouTube kanali bor. YouTube kanaliga o'zbek tilida aytganda havola bo'ladi. Havola link qoldiraman pastda ko'rasizlar. Obuna bo'lishni unutmanglar va albatta biz Tizil oilasi sifatida obuna bo'lganligimizni bildirish uchun Tizil oilasidan salom kommentariyasida oxirgi videosiga qod yozib qoldiring. Sizlarni hammalaringdan kutaman bu narsani. Yana o'yingiz to'g'a? Bir aylanib keldingizmi? Taqdirda mana hozir yana ketdik. Ikkinchi marta tog'a bilan ikkinchi marta chiqyapsiz hozir mana. Biz O'zbekistonga boramiz endi. Men ham eshak. Eshak qancha so'm bo'ladi? 12. Ikkinchi marta chiqqanimiz uchun kamroq bermasin. Yo'q, deb aytishdi. Bevuzi eng yaqinda Arzanda man so'rayapman. Ha, bo'ldi. O'zbekistonda nomlangan bir mol, yangi ochilgan savdo markazi. Bu yerda insonlarimiz hayoti bilan tanishamiz. Ko'pchilik chet elda yurgan insonlar balki bu mol haqida eshitgan, faqat ko'rmagan bo'lishlari mumkin. Buni Xitoyga ko'rsatishga harakat qilamiz. Andijon ko'chalari har doimgidek juda ham tirband. Turli tuman magazinlar bor ekan. Samo, fazo, koinot, har xil nomlar. Mana samo deganda kirib ko'ramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Charchamasdan. O'zimiznikimi bular? Ha, o'zimizniki. Andijon charchadi. Ha, vizaga olsak bo'laveradimi? Bemor, bemor. Yaxshi ekan-a? Sog'chon? Tezlikchisiz aka. Yo, tezlikchilar bu agar siz kuzatuvchim bo'lsa, kuzatib ko'rasiz meni. Instagramni kuzatib turasiz. Instagramni kuzatib turasiz. Demak, siz tezlikchisiz, men tezilman. Sizdasiz? Ha, mendami? Menda u video. Yo. Yo, qo'ysanglar, sizlar tayyor ekansizlarmi? Ha, rahmat, mayli. Qo'ymadinglar, qo'ymadinglar. O'rdog'imga ham bormi? Ha, bo'ldi. Biz yana 4 ta anaqa komandadoshimiz bor. Ularga qani endi? Bo'ldi, bilamiz. Yo, hazirlashdim, hazirlashdim. Tasodifan, o'ta tasodifan kirib qoldik. To'g'risini aytish kerak, bu reklama emas. Reklama emas. Bilasizlar, o'zim kiyib ko'rmasdan oldin yoki o'zimda sinab ko'rmasdan oldin reklama qilmayman hech narsani. Uchun kiyib ko'rgandan keyin aytaman, maslahat beraman yoki bermayman, buni aniqlab olamiz Xudo xohlasa. Ormanglar. Isming nima?
Maxbi 2 ga 2 ni qo'shsa nechchi? 4 ga 4 ni qo'ssa-chi? 8 ga 8 ni qo'shsa. Bilmaysan? Nechchi? Siz sizlardan biz nima edi? Muhammad Amin. Muhammad Amin. Qovaljon va Shohjahon. Shohjahon ism jo Andijonda mashhur. Bizda yana 15 minut daqiqa bor vaqtimiz bor 15 minut. Xudo xolasa 15 minutdan keyin stolda o'tirishdi. O'g'lona cholashamiz deb o'tirishdi. Tezichilarga xudo xolasa hozir bu bola kamerani olib sekin boradi-da. Ular qatoriga o'tirib olib hech kim bildirmasdan sizlar ham Davron akani ko'rgani keldinglarmi deysiz. Biz sekin chekadan kuzatamiz bu narsani, keyin kameradan ham ko'ramiz oxiri. Nima gap nima siz? Qo'ldan kelgancha. Kim bor tizimni kutayotgan, kim bor? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisizlar? Rahmat. Shukr, shukr. Qalaysiz? So'radi. Nima bo'ladi? Singapurdagi bolalar bilmadi, so'radim. Bular bilmaydi. Mana bu bolalar shu narsa. Shunaqa ham mashhur bo'lasiz Davron aka. Bitta oldi-bitta qatir. Do'ppi bilasizlar Andijon do'ppi emas. Bilamiz. Ko'pchilik Andijonliklar meni sen nimaga Andijonlik bo'lib turib anaqa kiymaysan? Endi O'zbekistondan anaqa ko'rsatganligi uchun reprezentativ O'zbekiston eng umumiy do'p tanlangan. Ixcha. Yo'la mana. Darsdan qancha vaqtdan Andijonda bo'lasiz? Sahaliddan keyin chiqib ketadi. Dizelni baqiramiz oxirida. Ko'payib ketdik-a? Ko'payib ketdi. Milisekvarga boradi hozir. Hozir bir chiroyli rasm qilamiz, xudo xolasa. Mikrofonni yonaring. Hozir biladi. Kech qoldi, nima bo'ladingiz? Ayoy. Hozir shu yerdamiz. Aynan tizil janoblari kutyapti. Bir minutda eslasin. Bu ochilib qolsa zo'r bo'lar edi. Xohchiman hozir aniq topshirib qo'yki, bu narsalar sizda asosiy maqsad bo'lib qolmasi kerak. Maqsadni yuqoriroq qo'ying va maqsadga bo'lgan harakatni rejalashtirib oling. Kun ketyapti, har kuni vaqt o'tyapti. Yoshlar katta bo'lish boshlaydi. 18 yoshligimni eslayman, hozir 27 yoshman. Oradagi vaqt qanchalik tez o'tib ketganini hozirgacha bilmayman. Juda ham tez o'tadi vaqt bu yo'g'i. Men maktab paytlaringizda bilmaydim narsa. Endi men hozirgi o'zim bosib o'tgan yillar narsalar hozir o'rtacha yoshingiz 20 yosh menimcha, to'g'rimi? 22, 21 ashlamaydi. O'rtacha. Shu keyingi 5-6 yillik hayotingizda juda ham muhim. Juda ham katta o'zgarishlar bo'ladigan vaqt. Sizlar yo bir bo'lasizlar yo nol bo'lasizlar. Shunaqa holat. Harakatingizga bog'liq. Ancha-ancha. O'yinda ketdi. Mana shu yerda kamera turadi, Sog'jon. Shu kamerani atrofiga aylanib bazida ikkitadan bo'ladigan qarab turasiz. Assalomu alaykum. Bu tarafdan boshlaydilar. O'tinglar. Mana mana shu yerdan boshlasanglar mana. Shu yerdan 1, 2, 3. Kamera o'tmaydilar. Assalomu alaykum. Mana o'rta turadi. Mana kamera sizga. GoPro take a photo. GoPro take a photo. Bo'ldi. Xursandman bo'ldi. Sizlarga omad, o'qishinglarga nosh. Xudo xolasa kelajakda bir qanaqa YouTube'larga eshinglarga sizlardan ko'ra ko'proq men xolaman bo'lasan. Andijonning farzandisiz. Bu yerdan chiqadigan insonlar O'zbekistonning yuzi bo'ladi. Doim shu narsani esdan chiqarmaydi mana kundasi. Xudo xolasa qachon kelasiz endi? Xudo xolasa yana yillarga kelaman. Yana yillarga kelganimda o'zingizlarning hayotingizda qanaqadir katta yutuqlarga erishgan holatda kelsanglar, xuddi shunaqa yana yerda yig'ilish qilamizda, shu o'zingizlarning yutuqlaringiz bilan bo'lishasiz. Sizlar a'zo bo'lib boshqalarning oldiga kelamiz.
Çetelde olsa da çetelge yaşıyor, borgen. Çetelde olsa da blogger olup getirsin la. Çoğalı yüzler, Andijon farzandları bilen koruşuş. Sıra hakem bu lan. Mene. Hamması bilen koruştum, cüdyen kursam ben. Kuda kalesi yine iyilerge. Şu cahilerde sizler yutuğuyla bilen buluş için kelemen. Yani sizlerde hayatıyla katta muvaffakiyetler tilab kalemen. Kuda kalesi koruşamız valla. Çaylaşamız. Ama valla davran beydi bana. Sınıfdaşları var. Twitter'lar. Twitter'lar ya. Instagram'çılar ya. Şimdi daha onu anakasın ya. Sen yutkı çıkıyorsun. Yomak yürüdü. Başka tam değil mi? Başka tam değil mi? Ekip yapın değil mi? Dur oku. Boşuna lakin sen bugün Fahabi esnasın. Sen geri sorarın. Verdi kesinlikle bir tane. Mana dostlarım, ertir tong saharlidan keyin mana ro'zalar tutib oldik. Andijonga bo'lgan safar bu o'z nihoyasiga yetib keldi. Juda ham xursandman kelganimdan, chunki shahardagi bo'layotgan o'zgarishlar bir tomondan juda ham quvontirdi. Yurtimizda yoshlarimiz juda ham katta holatlarda ruhlangan ekan, aynan bu loyihadan, teaser loyihasidan, vloglardan, sayohatlardan ular bilan ko'rishib, ular bilan gaplashib, ular az söz bilen aytib tushuntirib berolmayman, lekin ularning kelajakdagi rejalarini eshitib, yonib turgan ko'zlarini ko'rishdik. Baxtiga o'zim yozib o'tirdim. Juda ham xursand bo'ldim bu narsadan. Chunki kelajagimiz buyuk. Xudo xolasi shu yoshlarimiz bilan birgalikda yurtimizni bir yuksak joylarga, yuksak o'rinlarga olib chiqish nasib qilsin. Mana hozir shu mashinada Toshkentga qarab yo'l olamiz. Toshkentda xudo xolasi mana 19 may kuni dizelchilar bilan birgalikda futbol o'yinini uyushtiramiz. Bu albatta keyingi vloglarda chiqadigan narsa. Andijonim, juda ham ertalab mana qushlar sayrab, hayot juda ham chiroyli holatda. Kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Xudo xolasa bizni buyuk ishlar kutyapti. Mana bu dizel loyihasini, dizelchilarni kelajagi buyuk deb o'ylayman, chunki maqsad aniq, vatanni yuksaklarga ko'tarish. Xudo xolasa bizning dizelchilarimiz ham shunaqa kattaroq oilalar vakiliga aylanishini chin yurakdan xohlayman. Shuning uchun obuna knopkasini bosib qo'yamiz. Va qo'ng'iroqchani yoqib qo'ysanglar, videolarim doimiy sizlar bilan birgalikda bo'ladi. Planlar hammasi bajarildi, Andijonning planlari to'ldi. Xudo xolasa mana Toshkentga yo'l olamiz. Sayohatlarim davom etadi, sizlar bilan yana choylashamiz.